Davlatbek Husanov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Namoz 3 vaqtda o'qish joiz emas deyshadi. Qazo namozi bundan xolimi? Ya'ni asrni qazo qilsak, quyosh botayotganda ham o'qisak bo'ladimi? Quyosh tikkaga kelganda, chiqayotganda, botayotganda qazo namozlari ham o'qib bo'lmaydi. Mutlaq namoz o'qib bo'lmaydi. Illa asri yawmihi kegan. Muxtasar buqoyada buni hadisi ham bor. Illa faqat o'sha kunning asr namozini o'qisa bo'ladi. Bugunni asrni qazo qilib qo'yibsiz, qarasangiz quyosh yarmi botdi. Bir rakat topib olsangiz, quyosh botguncha ham namozingiz namoz bo'ladi, asrni oxirgacha o'qib olaverasiz. Buni fiqhiga kirishmayapman, bunda ham ixtilof qilayotganlar bor. Bomdodda bizni hanafilar buni olmagan, imkon kelsa buni ham javobini keltirib aytamiz.